Ne kamera efekt uzam geldi. Bittici olarak hadi ben. Şimdi getireyim. Efekt uz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana efekt uz geldi. Muhammad Safarovning ishi bo'yicha. Yana Benik Safarov. Kum olmasın diye karar çıkardı. Kaynlar da. Ekin foydalanmasın, kum olmasın diye. Bular şu 2023'ün aprelida çıkan karar bo'lsa, shundan beri to'xtatmay har kuni kum oladi. Eng achinarli yeri kumay hudud bo'lgan bilan kumay hudud menga vaqtinchalik berilgan. Men unga bitta yer olish uchun, mana shu kumay hududda yer olish uchun ekologik ekspertizaga pul to'lanadi. Ana shu keyin mana bu tashkilot Vazirlar Mahkamasi 981 qaroriga asosan texnik shart beradi. Mana siz dambaning sathiga 15 metr dambani buzmaysiz. Dambadan buyog'ini 1.39 atmetga. Bu atmetga degani mana bu suv mabodo ko'tarilgan payti ham urush xavfi yo'q. Mana shundan tepasini olib foydalanishing mumkin degan shartni beradi. O'sha shartga asosan SESdan 12 tashkilotdan xulosa olib, pullar to'lab, xulosa olib olgan yerimda kum oladi bular. Gökçe yeken birilerine. Dahşet. Geleveresiler. Kanı? Efekt uz. Efekt uz geldi Xorazm'a. Efekt uz Xorazm'da. Bu Gökçe'ye yakın takıp ayet hemen bir ulan yapışıp attı. Bilmem ne. Yok hay. Çason bir kamazı. Yok hay mıçanastır. 200-300 vardır. O 300 bin son mu? Yine. Şeye köpeken kupuydu hem meyit edik. Lan baba. Ne bu kanalından bas. Yine eskadriyat tukuan işletmemi koydu. Bepede de uçsamadım aşağı kaçıyor onu. Hava. Yine Palvan kanalı kullandık Saparov.
Belgiyaga bittasini men o'zraga o'tirgan. Uchastkavoy kirib bo'lgan payt bu yoqda ishlar, 20 kunimi bu yoqda ishlar. O'tiribdi material. Endi ijroni nimasi aytyapti? Ana qo'lga chekkasiga chiqarib qo'yadi shunday qilib. Keyin shu qatnashadi, shu bilan bitta tushadi. Shunday mashinaga Nerede? Kimkin anlamadım diye. İşte kanakası ya. Diye oğlum olsa, bu sen videoya olsa, bu senin yerine adam oğlum bile. Sen de onun videosu var. Videosu bu mu yeter mi? Bu işi yapmış gerek yok. Videosu da bir zaman tutmayın. Keyin sudga materialni ishga o'tiladi. Keyin meni bu 80 qamashadi. O'zim yerimda nomus so'ymasam ham. Lekin men kelib ular menga tayinli bunaqa qilaman, onangni menga ber degan zapslar bor. Buni qilishmayman. Juda zapslar dalil qilib olsam, bir meni mo'ljalga qo'yadi. Meni qilmagan ishimga o'zim yerimda qilayotganini yo'q, qarorlarni keyin men keyin men uni qonun ichiga kirdim. Qonun ichiga kirsam, qo'ya qo'yib qog'ozasi bor. Bu qanday tekish yeri bor. Bu yerda shartnoma, masalan, 81da shartnoma asosida bilan mahalla hukumat bilan kelishilgan holda degan yer. Biz endi shu kelishilgan holda deganiga vaqtinchalik vatashga qaror chiqarganmiz. Lekin bular keyin qaror berish mumkin emas dedi ish qilib, juda bilimsiz tashkilot rahbarlari jonga tegdi. O'zi bilmaydi. Hozir menda beryapti, hozir menga beryapti. Mana hozir hujjat bor. Nima deyapti? 2025-yil. Prokuror javob qaytib beryapti sizga. Mana bosh prokurorga murojaat qilibsiz. 2019dan 24ga do'ng sizga qum olishga ruxsat berilgan ekan deb beryapti. Meni videolarım turibdi bundan 2 yil oldinki. Buraya prokurorga aytgan, "O, bir himoya hudud, bir geologiya qilinmaydi, bu yerga litsenziya olinmaydi. Bir tozalashda hozir bo'lgan qum. Buni faqatgina 4-qismat chiqindi deb beradi-da buni ekologiya. Buni olib tozalash kerak, tegini bog' qilish kerak. Bo'ldi. Qonunda shu bor. Boshqa narsa yo'q. Buni qonunni ko'p odam bilmaydi buni qonunni. Eng achinarlisi tashkilotlarning o'zi bilmaydi. Geologiya kelib menga qancha javob qaytib berib qo'ydi hozirga da. Hozir yaqinda 2025da Ombudsmanga javob qaytib beribdi. Mana shu yerdan qum olinsa deyapti. Safar qumni olsa qumni davlatga yetkazilgan zarar bo'ladi deb beribdi. Axir men 5 yil o'tgan vaqtda meni yerimda qum olganini ko'rsatib berdim-ku. Qani davlatga yetkazilgan zarar? 1 milliard zarar chiqarib jana shoshdi. Yo'q, boshinaga bo'ldi. Hava yo'lda kelibsizlar. Rahmat shuncha yo'lga kelganlaringizga. Hava. Jonim bolam, sog' bo'lgaysizlar, xudoyim sizlarga. Aşı teşkilatlara teşkilata barıp savun cevap verse şu numaralarında da yolu var da çıkmaya hudutla ekologiye getirgen var da ekologi vezirlikine ki deryalar, panolarlar, kanallar olamı kumaya hudutla ekologiye daraxtı, kumuşa kalan hammasi mesul ekologi xodimlari vazifasi ular. Lekin men aşı kabula bargan günüm, testlarlar duribdi. Shu kabula bargan günüm
Met Kerimov bilan telefonda связаться qilgan bormen dur Urganchda odam keldi. Ya Gurt bobodir biz boryapmiz degan zapislarni topdim men. Qarang odam shu daraja poraxo'rlik. Viloyat hokimi Jo'rabek Rahmonovdan 3-4 javob xat. Shaxsiy o'zimdan. Ermonovdan javob xatlar. Videolarida 1200 video degani bir kino yo'q unchalik. Videolarimda viloyat hokimi Farhod Ermonov, Jo'rabek Rahimov, viloyat prokurori Botir Qudrat Xo'jayev bozani, yana prokuror bo'lib ketdi. Hozirgi Ahmedov, Biydak tuman hokim prokurorlar hammasi videomda bo'ldi, ishingizni bitirib beramiz. Tadbiqotchingizni yo'l qo'yib beramiz. Va'da beradilar, angriyani yo'q. Aql sig'adan gap emasda bu. Men ham shularning aytib turgan xoinliklarni, xiyonatlarni ko'pchilik tashkilotlari bila turib, qo'limdan boshqa hech kelmagandan keyin video qo'yib, chiroyli qilib, video qo'yib kelayotirman-da. Yok ketdi. Keling. Shunchaki texnikadan o'q texnika bo'ladi. Patent bilan ish dedik. Her gelish bilan shu pul to'laydi patentda. 2020-yillari. Sizga nega? Mashina yaxshi yapacak. Hozir ko'ring sen. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli prezident. Mana men Xorazm viloyati Hazorasp tumani Yangiobod mahallasida yashovchi Safarov Quvondiqman, tadbirkorman 2013-yildan beri. Mana shu 2019-yil shu tadbirkorchilik bo'yicha spes texnikalarim bor. Spes texnika mana shu karyer degan yer olganman. Qum mana shu Palvon kanalining qazishdan hosil bo'lgan qumni qurilishlarga o'rgatib berish to'g'risida hujjat to'g'rilab, ekologiya ekspert xulosalar, tashkilotlardan xulosa olib, ish boshlayman degan paytim mana shu tuman ekologiya, viloyat ekologiya qasddan menga qonuniy menda faqatgina menda borligi tufayli boshqalar bilan bular tanish bilish qilib shu ishlarni qilib kelganligi tufayli menga tazkira berib kelishgan. Men bularni zapislarini berib, korrupsiya yo'q bo'lganlarni berib, prokuraturaga zapislarni bergan, lozimdan ozod qilishdi mana shu tuman ekologiyani. Keyin ular bitta fuqarolarni yollab, qasddan meni qonuniy yerimda mana 2025-yil bo'lsa hozir 2020-yildan buyog'iga meni o'z yerimga, qonuniy yerimga bitta fuqaroni noqonuniy ishlatib menga sizlar yanimda turib bir gap savol javob etsak ochinglar. Kameraga yaqin gapirsangiz. Keyin mana shu 2020-yildan mana 2025-yilgacha mening qonuniy yerlarimga meni olib kelmasdan shu mahallada yashovchi Matkarimov G'ulom, 4 ta ukasi Matkarimov, Qodir Matkarimov, Sattor Matkarimov Islomlar mening qonuniy bu yoqda ham yerim bor edi. Mana shu yerlarimdan safdan tushmasdan, dambani buzmasdan ol deb texnik shartlar berilgan, ekologik ekspert xulosalar. O'sha safdan tushib, mana bu yoqdagi yerimda dambadan tepada qum yo'q. Shu dambadan pastdan mana 4-5 yil oldi qum olganni, mana 1200 ta video murojaat. Buzikka mana bir 200-300 dan ortiq murojaatlar qildim. Viloyat hokimi, viloyat prokurori, tuman hokimi, tuman prokurori hammasiga murojaat qildim. Mana shu bolaga noqonuniy faoliyatini to'xtatmasdan noqonuniy qum olib kelyapti. Mana shu kanalning egasi sudga berib qarorni atqaz qildirdi. Menga qaror berilgandi, menga asossiz ustidan menga berilgandi hujjatlarim tahlil uchun. Atqaz qildi. Keyin texnikalarni chiqarish qarori chiqardi. Keyin oxiri o'zlarini kelmaydigan qaror chiqartirdi. 3 marta sudga berib.
o'sha bola shu sudning qaroridan keyin ham mana to'xtamasdan hali bugunga noqonuniy qamalyapti. Sudning qarorini bajarmaganlik mana bitta ma'muriy bo'lsa ikkilan jinoiy bo'lishi kerak. 2023 da chiqqan bo'lsa shu qaror mana 2025 hozir. 2 yil davomida to'xtatmasdan sud qaroridan keyin ham qamalyapti. O'zimizni qonuniy yerimizda o'zimiz qamal olmayapmiz. Mana hozir Pradik tashkiloti menga yana o'zimni yerimni o'zimga bir 10-chi martaba o'lchab beryapti. O'zimni yerimni o'zimga har qabullarga borib joyga deganiga aytaman, o'lchab beradi. Ozgina yerni beryapti hozir mana. Oldin 700 metr yerni bergan. Shu yerni olib tur, seni oldirmaydi bu. Agar men aytyapman, mana shu ozgina yeringga hozir men pul to'lashim kerak bir 15-20 million. Mana shu ozgina yeringni qumini yuklasam 15-20 million chiqmaydi. Axir sen menga o'zimni yerlarimni yarmini berib tur ishlamaganda. Hujjat bunaqa hujjatda 1 kilometrni olsa ham shu pulni to'laysan. 100 metrni olsa ham shu pulni to'laysan. Yana menga bu Pradik degan tashkiloti prokuror bosim o'tkazyapti-da bunga tuman prokuraturasidan hech kim viloyatdan. Bular menga hozir siz soliqqa hisobot berasiz deb beryapti. Men qum olsam soliqqa har qubiga soliq to'lashim kerak. Uni soliq to'laydigan bo'lsam, hozir buni oladiganga pul to'laydigan bo'lsam, yoqilgiga pul to'laydigan bo'lsam, sho'rga pul to'laydigan bo'lsam, bankrot bo'laman-da bu. Shuning uchun hozir hujjat mana shu yerga ular hujjat beryapti mana bu tuman egasi. Lekin pul to'lab hujjat hozir olmay turibman. Nimaga? Olsam hujjat bermaydi. Shuning uchun hozir mana shu tashkilotga prokuror bosim o'tkazyapti. Mana shu o'zimni yerimni o'zimga berishda birinchi. Ulardan so'rab bormagan Qazaraston prokurori, keyin viloyat prokurori ham pisiniklari, viloyat prokurori Ahmedovni bular aldab bitirib beramiz, bunday deb aldashadi. Viloyat prokurori Botir Qudraxo'zayevni oldim, Xorazm prokurori, hozir Voyani prokuror, uni ham aldab qancha yordam berib prokuror texnikasini ham qamatdi mana shu noqonuniy. Bular oldingi prokuror Botir Qudraxo'zayev yana chiqarib kelishadi, yana shu o'yim bu yerda. Hozir mana shu yerni olsam aytgandek hech qanaqa chot bermaydi. Baraka topib ber desam, siz shuni olib bilmaysiz, shuni olib ko'ring birinchi deyapti. Olib bilmasangiz sizga bermaymiz. Mana 4-5 yil ola olmaysiz deyapti. O'zini yerini bitta katta tashkilotning rahbari aytyapti. Viloyat prokurori o'rinbosari ham, hokim ham, nachalnik hammasi ham bizni bolalarni ham uradi bu deyapti. Siz yeringizni qarovlang desa aytyapti. Bizlarni bolalarni ham uradi bu matkaroblar deyapti. Qara, o'zini yerini o'zi himoya qilmayapti. Menga aytyapti, senga berdim, ol deyapti. Yana bir yeri bor, prokuror asosida gapim borda. Mana hozir ijtimoiy tarmoqda ko'ryapmiz. Bu tuhmat emas. Prokurorning topshirig'iga asosan deb meni jarima qilishgan. Mana shu yerga bergan menga. Siz shu yerga yeringizdan chekka chiqib, mana bu satdan tushgansiz deb menga davlat notiz bo'ldi. Ham ijtimoiy tarmoqqa chiqib har xil holatlar yuzaga keltirgani uchun tuman prokurorining topshirig'iga asosan deb davlat notiz bo'ldi. Qarang, keyin meni sudda atqaz qildirdim. Qani meni olganim dalili, qani kamerang, qani o'chib berganing, qani atqaz qildirdim. Keyin bularni men yengib chiqdim. Ekologiyani ishdan oldirdim, yerlarimni qayta tugattirdim, Qudrat qo'ydi. Ular keyin mana bu matkaroblarni yo'llab qo'yibdi. Kelaman, nima qilib menga so'kishadi qancha, men unga so'kdi qilib meni qamashadi. Hammasini tilib bergan. Prokuratura o'tir desa o'tirar ekan bu tashkilotlar suddan tutib ichki ishlarga turib. Qaranglar, menda hammasiga dalil bor. Hozir menda mana shu aytib turgan gapim bo'yicha prokuraturadan 200 ta javob xati bo'ladimi? Bitta. Mana aytadigan savol qaranglar. Meni qonuniy yerim bor. Meni qonuniy yerimdan bitta odam noqonuniy qamalyapti, menga oldirmayapti. Mana shu bitta gap 5 yil aytaman. Qabulga boraman, shu gap boshqa bitta ariza yozaman. Qonuniy tadbiqotchilik qilishimizga amaliy yordam, noqonuniy faoliyat olib borayotgan matkaroblarga qonuniy chora. Mana shu gapni 5 yil aytib bo'ladim, 1200 seriya bo'ldi. Buni tagida poraxo'rlik turibdi. Endi ekologiya to'g'risida men Rasul Qo'shirboyev bilan borib keldim. Ekologiya vazirligi ham emas, taniydi yaxshi. Ekologiya sohasida korrupsiyaga qarshi kurashishning iloji yo'q ekanda. Mana boshqa ta'lim sohasida bo'lsin, boshqa iloji bor. Mana bu sohada qumni qonuniy oladigan, tuproq qonuniy oladigan yer yo'q. Qanaqa qilib biz kasbdoshlar qum olish mumkin, pora bermasdan. Qaranglar. Shu vajda men olganman-da, pora bermayman-da, lekin ish olmadim. Mana matkarov 5 yil ishladi. Hech qanaqa hujjat, noloq ham hozir mana prokuraturadan javob xatlar bor. Firma ochdi Jangir bobo G'iyosbek deb. 30 million qarzdorlik bo'lib firmadan bankrot e'lon qilyapti. Qaranglar. Tadbirkorlik ochganda bunga ham pul to'lagan emas. 25 ming jarima bo'ldi. Ekologiya tabiat buzguvchi mening videolarimga asosan bir tiyin to'lagan emas. Nima desa, oldindan nomida vaj yo'q emish. Qaranglar-da. Lekin har kuni qo'maladi, kelib ushlaydi, davlatnoma tuzadi, nomida narsa yo'q. U atqaz olagan 3 yildan keyin. Qancha qarz bo'lsa ham bo'yningda 3 yil turib, unaga atqaz olib ketar ekan. Hammasi reja bilan bo'lyapti-da bu ishlar.
Lekin sud qarorini 2023'da chiqqan, kirmasin, ekin ekmasin, mana akalarning yurtlari ekin ekib, sug'orib mana. Qaror chiqdi-ku, shu oila ekin ham ekmasin, qum ham olmasin deb. U nima uchun qaror chiqdi? 25 marta ma'murlik qilgandan keyin, men 1200 ta video qo'ygandan keyin o'shanaqa sud qaror chiqargan. Yo'q, sud qaroridan keyin ham ish yo'q. Sud qarorini ham demak mensimayapti demoqchi. Mensimayapti. Hozir men bitta noto'g'ri ish qilay, meni sraz olib tiqyapti, qilmagan ishimga. Ana endi hozir sizlar bilan oxirgi paytda o'sha viloyat prokuroriga qilgan murojaatingiz oxirgi natijasi nima bo'ldi? hozir Ahmedovga qilgan murojaatim yana yig'ilish o'tkazdi. Mana shu bola qaytib kelmasin. Har borganda oyoqlantiradi prokuror. Mana shu bola qaytib kelsa sizlarni deydi, mazangizni qachiraman deydi, unday qilaman. Keyin menga ham topshiriq beradi. Senga ham oyoqlantirish, meni rasmni internetga qo'yma deydi. Axir bu internet, men blogerman. Axir antikorrupsiya muxbiriman. Adolat yo'li blogerman. Nig'matilla yo'ldoshimning rasmini nimaga qo'yasan? Senga oxirlancha oyoqlantirishim menga ham tahdid qiladi. Ha, bularga tahdid qiladi, hech aytganini qilishmaydi. Ha, bajarib ber dedi. Men hozir qildi. Mana shu 100 metr yerni beryapti. Qaranglar, mana shu ozgina qumga hozir mana shu qancha chiqadi mana. Chot bermaydi. Aytdim, baraka topib ko'r, yechtamaganda 700 metr yerim bor. Shu 700 ning bir 300 ni ber o'zimni yerimni o'zimga. Olib bilmasam keyin balo qilarsan. Yo'q, bermadi. Birinchi shuni ol deyapti. Qanaqa kirmay o'zimni zararimga kurashishimga, uni pul to'lab hozir 20 million to'lab oldim. Olsam keyin налогga to'lasam, u tashkilotlarga to'lasam, keyin men bu yerda 20 million qum yo'q-da. O'zimni soham mutaxassisman, ko'rib turibman. Chiqib bu yerda Ukradik o'yin qildi. Hozirgadan o'yin qilyapti. Unga prokuror yo'limda topshiriq beryapti. Bunga deydi, mana otam, onam borib o'tiramiz. Buni yerlarni olib boshqa berib yurdi. Yo, nima deyapsiz? Prokuror o'rgan bilarsiz, qonun budjetda oylik olasan. Sen qonun ustuligini ta'minlashing kerak. Men noloq to'layapman davlatga, sen oylik olyapsan. Unaqa topshiriq berma deb zo'rga toqitishib, mana 100 metr yerni berdilar mana. Qaranglarda. Oldin yana o'sha Daston Shuhratovich bilan elparvar muxbiri, men Toshkentga bordim, xabarlaringiz bo'lsa, mana antikorrupsiya boshlig'i Bahodir Gasafoyev bilan shunda prokuraturaning oldiga borib video qildim, ariza berdim. O'shandan keyin Daston Shuhratovich bilan video qo'ydik, viloyatda yana gruppa keldi. Nimaga Nig'matilla yo'ldoshim rasmini videoga qo'yasan, javobgar qilaman. Aytdim, qo'lingdan kelganini qil, prezidentni qo'yapman-ku. Prokuror kim bo'ldi? Keyin aytdi, maqsading nima? Maqsadim mana shu maktabga 5 yildan qum oldi meni yerimdan. Shunga davlatga yetkazgan zararni bo'yniga ur. Bir, nolog'ini to'ladi. Ikki, keyin meni qonun yerimni qayta o'zimga to'g'rilab berib bo'ldi. Keyin mayli dedi-da, yonimda topshiriq beryapti Ufradikka. Bo'ldi, yerlarni aksionga qo'y, utib olsa oladi. Keyin aytdim, "O, prokuror bo'lganing bilan qonunni bilasanmi? U himoya hudud aksionga qo'yilmaydi deb 2 yil davlat tasdiqlab berib, prokurorga isbotlab berganman." Yo'q, shuni yana shu aksionga xat chiqardilar. Qaranglar, shuncha yil yurgan. Hozir endi prokuror javob xati beryapti. Aksionga yer qo'yish mumkin emas deb aksionchiga xat berdi. Chunki aksionga qazishdan hosillangan qumni himoya hududini bera olmaydi-da. Bu himoya hududlar hech qanday egalik huquq ham berilmaydi. Bu yerda qurilish qilish mumkin emas. Bu yer aksionga ham qo'yilmaydi. Bir faqatgina vaqtinchalik foydalanish, bog' qilish. O'sha qonunlarni men yodlaganman. Keyin bular nima qildi yana meni 5 yil so'ragan. Bular menga mana shu Ufradik tashkiloti ekologiya mana javob xatlari turibdi. Bularni hozir ombudsmanga yozib berganman. Ombudsman geologiyadan litsenziya olasan deb berdi menga bular. Qaranglar-da. Axir geologiyadan litsenziya olinmaydi bergan dedim. Denis bolam, geologiyadan litsenziya olinsa aksionga qo'yiladi-da ber. Qaranglar-da, qariyer qilib. Ana buni isbotlab Ahmedov bilan yig'ilish o'tkazib, Ahmedov geologiya, ekologiya programmasiga aytdi. Mana shu bolani 3 yil yurgani bo'yningga uraman dedi. 2024 edi. Bo'yningga uraymi dedi. Men tasdiqlab beryapman-da prokurorga. To'g'rimi deyapti. Ular keltirib bermayapti. Litsenziya oladi dedi geologiya. Qani keltirib ber dedi. Prezident farmonida bormi dedi. Vazirlar Mahkamasida yo'q. Keyin unga bor dedi, aralashmasin dedi. Keyin geologiyani olib tashlashdi. Lekin 3 yil geologiyadan, ekologiyadan, soliqdan xulosa olasan deb xat berdi mana bu tashkilot. Qasddan. Keyin men o'zim geologiyani atqaz qildim. Endi soliq deb qo'ydi. Soliqda nega soliq to'laysan dedi bu tashkilot. Sen nega soliq bilan nima ishing bor? Men to'layman-ku. Sen yeringni ber. Ana endi nega soliq to'laydigan bo'lsam, davlatga soliq to'layman. Mayli, undan biz ota-onamiz pensiya oladi. Lekin axir qanday nima noloq to'layotgani. Qaranglar-da. Bular nohaqlik bo'lyapti. O'ta adolatsizlik bo'lyapti. Men isbotlab beraman. Mana ijtimoiy tarmoqda men barcha siyosiy blogerlarni, diniy blogerlar bo'lsin, kuzataman. Mana shu 5 yil bo'ldi. Endi tanimasagim yo'qda, 99% ni taniyman. Aytmoqchiman, ekologiya sohasida mana vazirlikka borib sporlashaman, qaysi bilan yurisi bilan bahslashaman. Ekologiya sohasida korrupsiyaga qarshi kurashish ilojisi yo'q. Chunki u tartibga solingan emas bu.
Qaranglar, qonun mana bitta tadbiqotchilik qilmoqchisa, mana jurnalistik blogerlik qilamiz, o kadar ro'yxatdan o'tamiz, shartnoma asosida to'lov qiladi, ishlaymiz, to'g'rimi? Bunda yo'q ilojisi. Qum mana tuproq oladigan yer yo'q, lekin qurilish bu chek oladigan yer yo'q, lekin maktab, bog'cha, qurilish noqonuniy, qonuniy qurilishlar bo'lib yotdi-ku. Hammasi noqonuniy oladi, ekologiya bilan svязный. Qaranglarda. Menda unga zapislari bor, zapislarni prokurorga taqdim qilganman. Ularni 100-modda 2-bölüm 4-bölümlar bilan ozod qilishgan lavozimidan. Kamerani qo'yishdi. Kamerani Ahmedov aytgandan keyin qo'yishdi. Shu kamerani tagidan kirib qo'yapti. Mana bu yerda tushmaydi, kirgan yerga tushadi. Shuni qayerdan bildim aytganim? Ichki ishlarga ulangan, upravlikka ulangan. Kamera orqasini olmaydi ekan. Orqasidan olyapti kamera, lekin avida kiradigan yerini olyapti-ku. Qo'l o'tib ketyapti, qog'oz o'tib ketyapti. Ha, bu ichki ishlarda turibdi, lekin men bularniki qadri emas, ular telefonda aytibdi, ha, ko'rdik deb. Lekin men o'zim kelib mana bu yerda turib kamera olaman, yashirin. Lekin hozir mana 18-may, 20-may kuni ichki ishlar ushlab, Bruzikka chiqib, respublika ichki ishlar rasmi bilan, viloyat ichki rasm bilan qo'ydim Bruzikkani, urganimni ovozini. Ushlashib 2 kun ushlashib o'tiribdi endi. Lekin 5 yildan beri qancha ichki ishlardan menda hozir 300 ta ichki ishlardan javob xati bor. Hozir endi bu yerda shamol hujjatlar bilan bir yerda o'tirib kelib, Pradikka, bir ombudsmanga borib bir yordam bersangizlar, ombudsman orqali endi ularni sudga berishimiz kerak. Pradikni, ekologiyani, geologiyani 3 ta tashkilotni sudga bersak bo'ldi bizlar. Majburiy ijroni ish qilib bajarmaganligi uchun. Dalil isbot bor, vaqtlaringizga qarab o'zingiz.